Amerika poytaxti Washingtondagi katolik cherkovlaridan biridamiz. Ichkarida gapirmadim. Ibodatchilarni hurmat qilgan holda u yerda odatda shoqin bo'lmasligi kerak, hech kimga xalal bera olmaysiz. Va mana biz hozir bu tashkilotning deylik e'lonlar doskasiga qarab turibmiz. Bugün siz bilan jonli efirimizda dini erkinlik, e'tiqod erkinligi haqida gaplashamiz. Dini tashkilotlar, jamoat tashkilotlari qo'shma shtatlarda va bu yerda nafaqat ibodat qilasiz, kelganingizda turli dasturlardan foydalanishingiz mumkin, ulardan yordam olishingiz mumkin, ularga hissa qo'shishingiz mumkin. Masalan, mana ko'rib turibsiz, onalik va bolalik masalalaridan tortib, oilaviy hayot, ma'naviyat, ruhiyat bilan bog'liq loyihalar, grantlar asosida qilinadi bu dasturlar. Ijtimoiy tashkilotlar, ijtimoiy yordam tashkilotlari. Mahalliy gazetalar, diniy nashrlar tekinga tarqatiladi albatta. Ya'ni bular targ'ibot varaqalari desak bo'ladi. Ommaviy axborot vositalari emas. Hozir bir qiziq broshurani ko'rib qoldim, sizga ko'rsatmoqchi edim. Mana bu, ya'ni pornografiyadan qochish, pornografiyani chetlab o'tish, pornografiyaga o'sha mukiyasdan ketganlarni qanday olib chiqish mumkin bu illat ichidan. Shu borada ham bu yerda masalan ma'lumotlar berilar ekan. Albatta yakshanba kunlari cherkovlar gavjum bo'ladi. O'shanda masalan aholi yasanib bu yerga keladi. Oilasi bilan ibodatchilar va deylik nafaqat ibodat qilasiz, balki tanish bilishlaringizni ko'rasiz, mahalliy kuy bilan aloqa qilasiz. Ya'ni jamoatchilikni ko'rmoqchi bo'lsangiz, Amerikada hali ham odamlar cherkovga boradi, yoki musulmon bo'lsangiz, deylik musulmon markazlariga, masjidlarga. Lekin baribir nasroniy ibodatxonalar ayollar va erkaklar uchun birdek ochiq, boshqa deylik, masalan, agar masjidlar bilan qiyoslaydigan bo'lsak, lekin Amerikada ko'plab masjidlarga ayollar ham bemalol bora oladi, chunki ular islomiy markazlar hisoblanadi va ayollar uchun ham mashg'ulotlar talay u yerda, ayollar ham ko'ngilli xizmatchilar. Saint Dominic Catholic Church deb ataladi bu ibodatxona. Avliyo Dominik cherkovi va 150 yillik tarixga ega ekan. Sizga hozir yonidan ham ko'rsatmoqchi edim. Sal avval Facebookda ham jonli efirga chiqdik, uni ham alohida tomosha qilishingiz mumkin. U yerda biz ichkarini ko'rsatmadik, lekin mana YouTube'dagi efirimiz uchun bunga muvaffaq bo'ldik. Amerika ovozi joylashgan binodan uzoqda emasmiz. Bu shaharning o'sha markaziy qismlaridan biri. Aholi zich yashamaydigan asosan federal idoralar joylashgan deylik qismi Washingtonning. Lekin dam olish kunlari bu yerda yuzlab aytganimdek ibodatchilarni ko'rasiz. Ular kelishadi farzandlari bilan, bolalari bilan, masalan, yangi oila qurganlar, turmush o'rtog'ini tanishtirishga yoki ota-onasi boshqa joydan kelsa, ularni ko'rishga, ularni olib kelishadi. Ya'ni mana shu mahalliy aholi aytganimdek bir-biri bilan ko'rishadigan joylar. Endi nima uchun biz hozir cherkovlarni ko'ryapmiz? Nima uchun siz din haqida gapiryapsiz deb agar o'ylayotgan bo'lsangiz, sizga bir necha javobim bor bugungi jonli efirimizda. Chunki bugun diniy erkinlik haqida, e'tiqod erkinligi haqida gaplashamiz siz bilan. Bu tomon endi katta yo'l, Washington va Virginiyani bog'laydigan
qolaversa qo'shni Maryland shtatini bog'laydigan yo'l sal shoqim bo'ladi, lekin o'yladim manzara baribir muxlislarimiz uchun qiziq deb. Cherkovning qarshisida mana kichkina chodir qurib yotgan uysizlarni ham ko'rasiz. Aytishim kerak, bular bir joyda uzoq tura olmaydi, chunki politsiya kelib surishtiradi va ular uchun maxsus uylar bor, lekin odamlar u yerda turishni ham xohlamaydi. Ya'ni uysizlar uchun o'sha uylar bor, kollektiv uylar, lekin ular u yerda turishni xohlamagani uchun ham alohida o'zi mana shunday burchaklarni topadi. Lekin qiziq to'g'rimi, masalan, cherkovning qarshisida ham mana shunday manzara. Endi cherkov uysizlarga ham qaraydi, boshpanasizlarga, yo'qsinlarga, lekin hamma joyda yordam baribir cheklangan. Doimiy ravishda yordamni sizga hech kim kafolatlamaydi. Ya'ni agar yo'lingizni topa olmasangiz, davlat sizga qaysidir muddatda yordam beradi. Agar deylikki imkoniyatlaringiz cheklangan, masalan nogironligingiz bo'lsa yoki yoshingiz katta bo'lsa, unda albatta o'sha davlat yordami bilan sizga doimiy joy ham topib berishadi va ijtimoiy himoya asosida siz bir amallab kun ko'rishingiz, yashashingiz mumkin. Buni ham alohida aytib ketmoqchiman. Gap agar endi ijtimoiy himoya haqida ketayotgan bo'lsa, chunki aytganimdek, Amerikada ijtimoiy himoya masalalari bilan diniy tashkilotlar shug'ullanadi. Aksariyat hollarda. Va hukumat shuning uchun ham bu tashkilotlarni qadrlaydi. Lekin endi bu tashkilotlar nima evaziga ishlaydi? Moliyaviy manbasi nima? Birinchi navbatda dindorlar, taqvodorlar beradigan xayriya evaziga. Xayriya bu asosiy manba. Va har safar kelganingizda cherkovgami, masjidgami deylik ozgina pul tashlab ketishingiz so'raladi va shuning asosida keyin deylik bular o'z faoliyatini shakllantiradi. Mana shunday dasturlarni. Endi albatta nohukumat tashkilot bo'lgani uchun, nohukumat muassasa bo'lgani uchun ular turli grantlarga ham topshirishi mumkin va bu grantlarga pul beradigan deylik o'sha manbalar, deylik donorlar ham odatda fondlar, katta-katta deylik boylar tashlab ketgan jamg'arma bo'lishi mumkin yoki katta kompaniyalar aynan diniy tashkilotlar orqali o'zlarining o'sha ijtimoiy foydali dasturlarini yuritayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni agar bizneslar xayriya qilmoqchi bo'lsa, diniy tashkilotlar mana shu xayriyaning bir qismini olishni va o'zlarining dasturlarini yuritishni xohlaydi. Endi diniy tashkilotlar shug'ullanadigan qiziq-qiziq loyihalarga misol sifatida aytmoqchiman. Masalan, kimdir jazo muddatini o'tab qamoqdan chiqdi. Ya'ni jamiyatga endi qayta qo'shilishi kerak. Albatta, tizim bu borada o'zining mexanizmlariga ega. Lekin diniy tashkilotlar, cherkovlar masalan, Amerikada bu borada nihoyatda muhim rol o'ynaydi. Ya'ni bu odamlarga boshpana topib berish, ularni oilasi bilan bog'lash, ularni jamiyatga qayta qo'shish, ularga o'sha ruhiy terapiya berish. Bularda masalan, cherkovlar nihoyatda faol. Qayerda bo'lmasin Amerikaning. Endi sizga bir boshqa bir narsani ham bugun bo'lishmoqchiman siz bilan, baham ko'rmoqchiman. Men Qo'shma Shtatlarga kelganimda bundan bir 20 yil oldin Indianaga jurnalistika bo'yicha magistratura o'qishga Mansi degan shahrida o'qiganman va u yerda boshida menga odamlar nihoyatda dindor tuyulgan. Chunki ular ko'pincha cherkov haqida gaplashardi, masalan, o'zim bilan jurnalistika yo'nalishida o'qiyotganlar va ko'p eshitganim, yakshanba kuni cherkovda uchrashamiz yoki o'sha muayyan kunda cherkovda muhokama qilamiz bu masalani deyishar edi. Va tabiiyki, menda o'sha ilk eshitganimda, ilk bilganimda bular nima uchun dindor degan bir savol tug'ilgan. Lekin tezgina men bu narsaning ortidagi omillarni o'rganib olganman va meni nihoyatda ajablantirgan. Ya'ni cherkovlar, hozir sizga tushuntirganimdek, bu yerda ijtimoiy markazlar. Va odamlar cherkovga masalan ishoning-ishonmang chet tillarini o'rganish uchun borishadi. Tasviriy san'at sirlarini o'rganish uchun borishadi. Amerikaliklarning, men bilgan amerikaliklarning deylik, agar aytadigan bo'lsam, aksariyati musiqani, qo'shiq aytishni yoki deylik raqsga tushishni cherkovlarda o'rgangan. Albatta diniy adabiyotlar ham mutolaa qilinadi. Masalan, islomiy markazlarga borsangiz, Qur'on mutolaasi ketadi yoki arab husni xati o'rgatiladi. Cherkovlarda Bibliya mutolaa qilinadi.
Ve dini ta'lim odatda amerikaliklar uchun norasmiy ravishda mana shu cherkovlarda. Odamlar alohida borib buni o'qimaydi yoki deylik seminariyaga yoki boshqa bir nasroniylik maktablariga, teologiya maktablariga borib ham o'qishingiz mumkin agar aynan o'z kelajagingizni shu sohada ko'rmoqchi bo'lsangiz. Lekin oddiy amerikaliklar dini haqida, dini kitoblar haqida cherkovlardan o'rganadi. Ommaviy so'rovlardan bilamizki, o'tgan deylik mana shu 20-30 yil ichida Amerikada dindorlik darajasi pasaygan. Hozirga kelib aholining 3dan 1 qismi o'zini biror bir dinning vakili deb bilmaydi, hatto nomigagina ham. Lekin shu bilan birga 60% dan oshiq aholi o'zini nasroniy deb hisoblaydi va ular orasida ko'pi nominal nasroniy ekanini aytadi. Ya'ni nasroniy oiladan chiqqanman, o'zim deylik har kuni deylik cherkovga, har hafta cherkovga bormayman muntazam ravishda yoki ibodat qilmayman, o'zimni katolik yoki protestant yoki boshqa bir nasroniy oqibida deb bilmayman, lekin ota-onam nasroniy deydiganlar ko'plar, ko'pchilik. Musulmonlar ham tezlikda ko'payotgan jamoa, lekin ularni masalan nasroniylar bilan qiyoslaydigan bo'lsak, soni juda oz, rasman ular uzoq bilan 5 million atrofida. Har qanday diniy dargohga borsangiz, o'xshash faoliyat bilan shug'ullanayotganini ko'rasiz. Kecha Davlat departamentida Davlat kotibi Antony Blinken va diniy erkinlik xalqaro miqyosda bu masalani o'rganadigan, deylik, maxsus elchi Rashad Husayn ayni damda xalqaro ko'lamda dini erkinlik darajasi qandayligi haqida hisobot taqdim etdi. Bu yillik hujjat tahlilnoma 1998 yildan beri chiqariladi va 200 ga yaqin davlat o'rganiladi, jumladan Markaziy Osiyo davlatlari ham. Va Markaziy Osiyodagi muhit odatda cheklangan deya baholanadi. Ya'ni o'sha dini erkinligi izlayotgan odamlar orasida Markaziy Osiyoliklar ham doimiy ravishda bor. Turkmaniston va Tojikiston aqsh nazarida alohida e'tiborga molik, ya'ni eng vaziyat yomon muhitlar va shuning uchun ham endi deylik hukumat, Amerika hukumati ularga qarshi jazo choralari, sanksiyalar qo'llash kerak. Qonunan mana shunday deylik talab bor. Lekin istisno tarzida bunga bu chetlab o'tiladi. Chunki Tojikiston ham Turkmaniston ham muayyan manfaatlar yo'lida hamkorlik qilinishi kerak bo'lgan deylik davlatlar deya tanlanib, davlat kotibi sino tarzida ularga deylik cheklovlar qo'llamaymiz degan qarorga keladi va bu har yili e'lon qilinadigan narsa. Shu bois ham inson huquqlari tashkilotlari davlat departamentini keskin tanqid qiladi, qoralaydi bunday siyosatni. Amerika hukumatini ko'zbo'yamachilikda, hatto razillikda ayblaydiganlar ko'p. Ya'ni siz bir tomondan diniy erkinlikni targ'ib qilamiz deysiz, lekin diniy erkinlikni qo'pol ravishda buzayotgan hukumatlarga nisbatan ko'rib turib chora ko'rmaysiz, chunki ular sizning muayyan manfaatlaringiz uchun xizmat qiladi deyishadi. Va bunga ham Amerika rasmiylarining bir dunyo javobi bor. Endi Markaziy Osiyo hukumati bu tahlil va hisobotlarga qanday javob beradi degan bo'lsangiz, yillar davomida eshitganlarimiz, mana bu yil ham eshitayotganlarimiz, o'qiyotganlarimizga qarab aytish mumkinki, hukumatlarning diniy faoliyatni, dindorlikni cheklash uchun ularda ham bir dunyo asos bor. Masalan, O'zbekistonda, Qirg'izistonda, Tojikistonda deylik Qozog'istonda eshitadiganimiz shuki, agar biz nazoratni mahkam ushlab turmasak, radikalizm keng qanot yozadi, terrorizmga aylanadi va qon to'kilishi mumkin. Ya'ni biz dunyoviy tuzumni himoya qilish uchun mana shunday choralar ko'rishga majburmiz. Ya'ni diniy tashkilotlarni ro'yxatdan o'tkazish masalasiga qattiq qaraymiz, ularni ishchil tekshiramiz, hamma to'dalarni ham rasmiy tashkilotlarga aylanishini xohlamaymiz deyishadi. Masalan, Qirg'izistonda o'nlab tashkilotlar registratsiya so'ramoqda va ularga ruxsat berilmayapti. O'zbekistonda masalan o'tgan bir yil ichida, agar bu hisobotga qaraydigan bo'lsak, kamida 17 to'da guruh diniy tashkilot sifatida, diniy muassasa sifatida ro'yxatdan o'tish uchun ruxsat so'ragan, lekin ruxsat berilmagan. Undan oldingi yillarda masalan bir necha nasroniy tashkilot, cherkovlar masalan ro'yxatdan o'tgan edi. Ya'ni ro'yxatdan o'tib cherkovlarga, ibodatxonalarga aylangan edi bu deylik uyushmalar yoki o'sha tashabbuslar ortidagi odamlarning deylik xatti-harakatlari bilan mana shunday yangi diniy organlar paydo bo'lgan. Dunyoviylik va diniy erkinlik, davlat xavfsizligi, mana shu uch narsa orasidagi muvozanatni topish nihoyatda qiyin.
Qo'shma Shtatlarda ham bu oson emas. Qo'shma Shtatlarda ham masalan diniy tashkilotlar siyosiylashni xohlamaydi va bizni siyosiylashtirmaydi deb eslatib turishadi. Saylov kampaniyalarida masalan, chunki albatta agar siz cherkovga qatnaydigan odam bo'lsangiz, ogoh fuqarosiz, qaysidir jihatdan va siyosiy jihatdan ham faolsiz, faol saylovchisiz va hokimiyatga intilgan odamlar, siyosiy mansablarga nomzodlar sizning ko'ylingizni izlaydi va ular cherkovlardan foydalanishga harakat qiladi. Cherkovlar ko'pincha partiyalarni tanlaydi, o'zlarining siyosatchilarini tanlaydi, lekin baribir ular o'z faoliyatiga siyosiy tus berilmasligini xohlaydi. Va buning uchun albatta uzoq va murakkab yo'l bosib o'tilgan, mana shunday bir balansni topish uchun. Endi ancha payt, deylik 70 yil davomida, deylik dinsizlik targ'ib qilingan, o'sha sobiq sovet muhitida mana shunday oltin oraliqni topish qanchalik qiyin ekanini ko'plab dindorlar ham, dinshunoslar ham, deylik ekspertlar ham, shu bilan birga mutasaddilar ham tan oladi. Va O'zbekistonda masalan Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganidan beri, ya'ni 2016 yildan beri mana shu oltin oraliqni topish uchun, balansni ta'minlash uchun konkret harakatlar qilindi degan xulosani masalan biz Amerika rasmiylaridan eshitamiz va bu hisobotlarda ham qayd etilgan. Ya'ni O'zbekistonda diniy liboslar uchun muhit erkinlashdi. Masalan, hozir soqol qo'yib yurganlar ko'proq O'zbekistonda yoki boshini o'rab yurgan ayollar ko'proq, hatto yuzini faqat ko'zigacha deylik, ko'zdan tashqari hamma joyini yopib yurgan ayollar ko'proq. Va buni ayrimlar O'zbekistonda, umuman Markaziy Osiyoda har sifatda ko'radiganlar ham ko'p. Lekin masalan Amerikadagi tahlilchilarni, Amerika hukumati ekspertlari, yana bu yerda Amerika hukumatidan tashqaridagi komissiya bor, AQSh xalqaro diniy erkinlik komissiyasi, ular ham alohida o'rganib chiqadi va mana shu cheklovlar, sanksiyalar qo'llashni ular tavsiya qiladi huquq buzar hukumatlarga nisbatan. Ular ham aytyaptiki, albatta mana shu deylik diniy ko'rinish erkinlashgani O'zbekistonda bu progress. Lekin albatta vaqti bilan biz majburiy soqol olishlar haqida eshityapmiz yoki deylik davlat idoralariga yuzigacha yopgan ayollar kiritilmayotgani haqida eshitib turamiz. Lekin hozir bir qiziq bir davrdamizda, buni ham hisobga olish kerak. Masalan, pandemiya davrida niqobda yurish ham odatiy tusga aylandi, to'g'rimi? Odatga aylandi. Va Qo'shma Shtatlarda ham hozir xohlagan joyingizga, yuzingizga niqob taqib kirishingiz mumkin. Masalan, pandemiyadan oldin unday emas edi. Lekin xavfsizlik organlari tekshirganda yoki xavfsizlik tekshiruvida o'tganingizda albatta yuzingizni ochishingiz kerak yoki davlat idoralarida agar ishlaydigan bo'lsangiz, bu yerda ham faqatgina ko'zingizni ko'rsatib yurish doimiy ravishda, agar bu tibbiy niqob bo'lmasa, odatda ruxsat berilmaydi. Ya'ni xavfsizlik nuqtai nazaridan sizning yuzingizni ko'ra olishlari kerak. Masalan, maktablarda ham talabalarga mana shunday talablar qo'yilishini bilamiz. Ya'ni bu yerda ham bu narsa doimiy hisobga olinadigan, muhokama qilinadigan va muayyan qoidalar asosida deylik tartibga solinadigan narsa. Va diniy erkinlikni o'lchaganda, masalan deylik Amerika hukumati dunyo bo'ylab diniy erkinlik darajasi qanday ekan deb mamlakatma mamlakat vaziyatni o'rganib chiqqanida mana shu omillarni hisobga oladi. Va qizig'i, Markaziy Osiyo hukumatlari a'zolari va Qo'shma Shtatlar diplomatlari orasida bu borada ketayotgan deylik muloqotni eshitganingizda, ular ko'p jihatdan yakdil ekanini ko'rasiz. Ya'ni Amerika qanchalik tanqid qilmasin, hukumatlar keltirayotgan asoslar, ularning deylik, ular berayotgan tushuntirishlarni ham e'tibor bilan tinglashadi. Faqat bu yerda aytiladigan narsa va buni biz nafaqat Amerikadan, balki Birlashgan Millatlar tashkiloti va xalqaro hamjamiyatdan umuman olganda eshitamiz, lekin baribir huquq buzilmasin. Chunki o'z bosh qomusingiz diniy erkinlikni kafolatlaydi va uni himoya qilishga, uni ta'minlashga majbursiz degan. Endi diniy erkinlik degani bu faqatgina dindorlikni himoya qilish emas. Diniy erkinlik bu dinsizlikni himoya qilish hamdir. Kimdir ateist bo'lsa yoki boshqa yana qancha deylik oqimlar bor, gumanistlar bor, ya'ni men Xudoga ishonmayman degan odam ham buni o'z diniy erkinligidan kelib chiqqan holda aytyapti. Ya'ni siz biror bir dinga e'tiqod qilishga majbur emassiz, xohlagan diningizga deylik ishonishingiz mumkin, xohlagan narsangizga sig'inishingiz mumkin. Lekin agar sig'inishni xohlamasangiz, biror bir dinni deylik tanlamasangiz,
bu ham sizning erkinligingiz. Ya'ni dini erkinlikni ta'minlash deganda dinsizlikni himoya qilish ham nazarda tutiladi qonunan. Masalan, Markaziy Osiyo konstitutsiyalariga qarasangiz ham buni ko'rasiz. BMT hujjatlariga qarasangiz ham Qo'shma Shtatlarda ham shu. Endi ateistlarga nisbatan deylik salbiy munosabatlar keskin muxtlar bor. O'zbekiston yoki qo'shni davlatlar hali bunday muxtlarga kirmaydi. Lekin mana bu yilgi hisobotida Davlat departamentining u yerda alohida qayd etiladigan narsa shuki, O'zbekistonda ulamolar, imomlar masalan musulmon bo'lmaganlarga qarshi targ'ibot olib bormoqda. Ularga nisbatan o'sha nafrat urug'ini sochishga harakat qilmoqda degan joylar ham bor. Ya'ni O'zbekistonda O'zbekiston o'zini qanchalik bag'ri keng, tolerant jamiyat deb hisoblamasin, mana shunday holatlar ham sezilmoqda va buni deylik tashqi dunyo ko'rib turibdi va bu mana shu deylik xulosa hisobotlarda aks etmoqda. Endi siz nima deb o'ylaysiz? Sizning fikringiz, mulohazalaringiz qanday? Ya'ni dini bag'ri kenglikni ta'minlash, shu bilan birga xavfsizlikni ta'minlash, dunyoviy tuzumni deylik himoya qilish va o'sha mutassiblik qachon boshlanadi, qachon radikalizmga o'tiladi? Mana shu chiziqlar haqida siz qanday fikrdasiz? Yana bir narsa tezgina aytib ketmoqchiman, jonli efirimizning so'nggi qismida Amerika namuncha buning uchun qayg'uradi deb so'rayotgan bo'lsangiz va bilaman ko'plab muxlislarimiz bu savolni ko'p o'rtaga tashlashadi. Amerikaga nima degan savolni Amerika davlatchiligi asosida diniy erkinlik yotadi. Ya'ni Amerikaga asos solganlar, Amerikani boshqargan odamlar u vujudga kelganida davlat sifatida Qo'shma Shtatlarning deylik birinchi rahbarlari, Amerika konstitutsiyasini yozganlar, bu davlatni shakllantirganlar, uni demokratik jamiyat sifatida oyoqqa turishida, uning qudratli bir sistemaga aylanishida muhim rol o'ynaganlar dindor, taqvodor odamlar bo'lgan. Ular Yevropadan, u yerdagi ta'qiblardan, tazyiqlardan qochib kelgan insonlarning avlodlari bo'lgan bu yerda va o'sha nasroniylarning Yevropada bosimga uchragan oqimlarning vakillari bu yerda. Endi Amerika ko'p jihatdan o'zini hali ham protestant jamiyat deb hisoblaydi. Nasroniylarning protestant oqimi vakillari deb, lekin bu yerda katoliklar katta sonni tashkil etadi millionlab va boshqa yana oqimlar, har bir cherkov o'sha bir muayyan oqimning deylik dargohi va deylik baptistlar bu yerda kuchli. Endi Markaziy Osiyoda oxirgi paytlarda Yehova guvohlari degan o'sha nasroniy oqimiga qarshi kurash keskinlashgan. Masalan, bilamiz Qirg'izistonda ular doimiy tintuvda, ta'qibda va Amerika buni ham deylik tanqid qiladi. Aytmoqchimanki, Qo'shma Shtatlar tashqi siyosatida diniy erkinlikni targ'ib qilish bejiz prioritet emas. Chunki bu davlat, bu mamlakatni boshqarayotganlar, bu yerdagi tashqi siyosatni belgilayotganlar barqarorlik uchun, farovonlik uchun, to'qlik uchun, tinchlik uchun, hamjihatlik uchun diniy erkinlik suv va havodek zarur deb hisoblaydi. Va 1998-yilda mana shunday xalqaro hisobotlardan birinchisi taqdim etilganida Davlat departamentida o'sha paytdagi bosh diplomat, ya'ni tashqi ishlar vaziri Madlen Olbrayt yaqinda olamdan o'tdi. O'sha bir gap aytgan va bu keyinchalik ancha bir mashhurlashib ketgan iqtibos. Demokratik jamiyatga aylanmoqchi bo'lsangiz, erkinlikda yashamoqchi bo'lsangiz, hammamiz bir-birimizning diniy erkinligimizni, dindorligimizni yoki dindor emasligimizni hurmat qilishimiz kerak. Va mana shu erkinlik e'zozlangan jamiyatlar hozir aytganimdek farovon yashaydi, to'q yashaydi va eng muhimi xavfsiz bo'ladi deb. Endi Xitoy, Myanma, Saudiya Arabistoni, Nigeriya singari mamlakatlar, Shimoliy Koreya dunyoda diniy erkinlikni eng qo'pol tarzda buzadigan tuzumlar hisoblanadi va Amerika Xitoyga, Myanmaga nisbatan sanksiyalar qo'ygan. Aynan mana shu deylik sabablar uchun, masalan, Xitoy musulmon uyg'urlarni ezayotgani uchun, Myanmada musulmonlar, Rohingya musulmonlari ezilayotgani uchun, lekin sino tarzda boshqa ko'plab mamlakatlar bu sanksiyalardan qutulib ketadi, buni bilasiz. Hozir tushuntirdim, Saudiya Arabistoni masalan, u yerda Amerika harbiylari bor, harbiy bazalari bor va Saudiya Arabistoni nihoyatda keskin yondashadi diniy erkinlikka va Qo'shma Shtatlar bu borada chora ko'rmaydi. Qirollikka nisbatan, chunki qirollik bilan hamkorlik davlat xavfsizligi yo'lida muhim ahamiyatga ega. Shu mana shunday deylik vaziyatga qaramasdan, mana shunday murakkabliklarga qaramasdan, Amerika baribir kim prezident bo'lmasin bu yerda, demokratmi, respublikachimi,
e'tiqod erkinligini targ'ib qilishda davom etadi. Bunga o'ziga xos mablag' ajratadi. Har yili va elchixonalar orqali o'sha har bir mamlakatdagi muhitni o'rganib, kongress a'zolarini bu borada boxabar qiladi, Amerika xalqini bu borada boxabar qiladi va biz ko'z yummayapmiz. Nima bo'lishdan qat'iy nazar bu huquqbuzarliklarga deb keladi. Aytganimdek, endi navbat sizning fikr-mulohazalaringizga. Mantiqiy deylik, o'sha mohiyatdan qiziq fikr va deylik kuzatuvlaringizni kutib qolamiz har doimgidek. Bilasiz, jonli efirlarimiz o'zi shu uchun Facebookda bizni tomosha qilishingiz mumkin va albatta bu videolarni biz Instagramda va Telegramdagi kanallarimizda ham bo'lishamiz. Kuning ikkinchi yarmi hozir Washingtonda juma kuni. Katta yo'l yoqasida edim. Shovqin ancha-muncha sezilgan bo'lishi kerak, lekin baribir mana sizga bu yerdagi o'sha real muhit ichidan lavha. Qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar, muhimi sizga qandaydir bir ma'naviy oziqa berish bu jonli efirlar orqali. Washingtondan, Amerika ovozidan men Navbahor Imomova, yaxshi dam oling, o'zingizni ehtiyot qiling, bizni kuzatib boring.